1989-yili 21 oktyabr kuni o'zbek tili davlat tili deb e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi davlat tili to'g'risida qonunning birinchi moddasida, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining to'rtinchi moddasida bu haqida atab o'tilgan. Millatimning sharaf-sha'ni ona tilim. Navoiyni maftun qilgan tanho gulsan, bobolarim duosida masrur dilim, elim dayin, yurtim dayin seni Ona sevsam. tilim, onam tili, qadri osmon. G'ururimsan, sururimsan, otamdayin. Ham akamsan, ham opamsan, jon tomirim, asragayman, ko'zim nuri, bolamdayin. Tilim necha asrlar kurashida yengan polvonim, necha ajdod, necha nasllar suyib o'tgan turkiy zabonim. So'zlaganda quvonaman, mana desa ana tilim, gapirishni o'rgatding, berding ko'plab bilim. Zargarimsan, gavharimsan, so'zimsan. Oq qorani tanituvchi ko'zimsan. Pok tuprog'ing, rizqi ro'zing o'zingsan. O'zbek tilim, ona tilim, o'z tilim, o'zbek elim, ona elim, o'z elim. Qon qarindoshlar davrasida o'rning bor. O'z bayrog'ing, madhiyang bor, tug'ing bor, mardliging bor, suhbating bor, so'zing bor. O'zbek tilim, ona tilim, o'z tilim, o'zbek elim, ona elim, o'z elim. Ona tilim, sen borsang cheksiz. Bulbul kuyin she'rga solaman, sen yo'qolgan kuning shubhasiz, men ham to'ti bo'lib qolaman.